Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar axborot dasturi studiyada Munir Qurolbayeva. Davlat xizmatlari sohasidagi yangiliklar yuzasidan Adliya vazirligi axborot xizmati rahbari Sevara O'rinbayeva brifingi. Bugungi brifingimiz davomida yo'lga qo'yilgan yangi davlat xizmatlari haqida e'tiboringizga ma'lumotlarni taqdim etamiz. 2018-2022 yillarda davlat xizmatlari markazlari orqali ko'rsatilayotgan xizmat turlari qariyb 7 barobarga ortib, 37-dan 253-taga yetkazildi. 2022 yilda 78-ta davlat xizmatlari yangitdan yo'lga qo'yildi. Prezident farmoni bilan tasdiqlangan maqsadli ko'rsatkichlarda joriy yil oxirigacha xizmatlar sonini 172-dan 200-tagacha yetkazish belgilangan edi. Bugungi sanaga kelib ko'rsatkichlarni 147%ga bajarishga erishildi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 24 avgustdagi litsenziyalash va ruxsat berish tartib-taomillarini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni asosida litsenziya axborot tizimi ishlab chiqilgan bo'lib, bugungi kunda mazkur tizimda litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilishga doir 93-ta davlat xizmati ishga tushirildi. Mazkur islohotlarning usviy davomi sifatida joriy yilning sentyabrida Vazirlar Mahkamasining 487-son qarori qabul qilindi. Mazkur qaror bilan bojxona ombori, erkin ombor va boj olinmaydigan savdo do'koni faoliyatini litsenziyalash tartibotlarini raqamlashtirildi. Xususan litsenziyalashga doir yana 3-ta xizmatning pasportlari tasdiqlandi va litsenziya axborot tizimida 3-ta yangi davlat xizmati ishga tushirildi. Mazkur xizmatlar bojxona ombori faoliyatini litsenziyalash, erkin ombor faoliyatini litsenziyalash, boj olinmaydigan savdo do'koni faoliyatini litsenziyalash shular jumlasidandir. Endilikda ushbu xizmatlardan Adliya vazirligining litsenziya axborot tizimi yoxud yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali foydalanishingiz mumkin. Bojxona ombori faoliyatini, erkin ombor faoliyatini, boj olinmaydigan savdo do'koni faoliyatini yangilashdagi yangicha tartib-taomillar tadbirkorlarga qanday yengilliklar berishi mumkin degan savol tug'ilishi mumkin. Endilikda litsenziyalash jarayoni onlayn tartibda litsenziya avtomatlashtirilgan tizimi orqali amalga oshiriladi. Litsenziya berish rad etilganda arizani qayta ko'rib chiqish muddati 10 kundan 5 kunga qisqartirilmoqda. Litsenziyalarni davlat xizmatlari markazlari tomonidan muhr bosilgan holda qog'oz shaklda berish bekor qilinmoqda. Litsenziyat uning nomi manzili o'zgarganda qayta rasmiylashtirish uchun murojaat etish lozim bo'lgan muddat 1 oydan 5 ish kuniga qisqarmoqda. Litsenziya talablariga rioya etilishi xavf tahlil tizimi hamda jismoniy va yuridik shaxslarning qonunchilik talablari buzilgan to'g'risidagi murojaatlar asosida amalga oshiriladi. Bojxona ombori, erkin omborda bojxona nazorati ostidagi va boj olinmaydigan savdo do'kondagi mahsulotlar bo'yicha bojxona nazorati shakllarini qo'llashda prezident huzuridagi prezident tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakil bilan kelishish talab etilmaydi. Litsenziyalovchi organ litsenziyani amal qilishini tugatish huquqidan mahrum etilmoqda. Ushbu vakolat faqat sudda saqlanib qolinadi. Litsenziyani qayta rasmiylashtirishda dastlabki litsenziyani olish uchun berilgan arizani ko'rib chiqish uchun undirilgan yig'imning 50% undirilishi esa belgilab qo'yilyapti. Mazkur tartibning to'liq shakli bilan siz Lexus maxsus portal orqali ham tanishishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Komil Avaz mumtoz adabiyotdan boxabar, bilim tajribasi mukammal shoir, lirikaning turli janrlarda sermahsul ijod qilgan qalamkash hisoblanadi. Uning asarlari asosida telespektakllar, videofilmlar yaratilib, mamlakatimizning ko'p ming sonli tomoshabinlarining e'tiborini qozondi. Ko'plab she'rlari qo'shiq tarzida kuylanib, xalq orasida ommalashdi. Urganch davlat universitetida shoir xotirasiga bag'ishlangan adabiy badiiy kecha o'tkazildi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Xotira, kechagi o'tmishni, ajdodlar o'g'itini, milliy merosimizni anglatib turuvchi muqaddas kitob zaravaraqlaridek hayotimizni yoritib turishini kuni kecha Urganch davlat universitetida o'tkazilgan taniqli shoir, dramaturg Komil Avaz tavalludining 80 yilligiga bag'ishlangan xotira kechasi va shoir Bahodir Bobojonovning suhbatlarga oshuf taqalblar nomli kitob taqdimoti orqali yana bir bor anglashingiz mumkin. Badiiy kechada professor Xushnud Bobojonov, yozuvchilar uyushmasi Xorazm viloyati bo'lim rahbari Gavharjon Ibadullayeva, ijod ahli, Urganch davlat universiteti
universiteti talabalari, shoirning yaqinlari va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Badiiy kechada so'z olganlar o'tkir qalam sohibi Komil Avazning hayoti va ijodi haqida iliq fikrlar bildirish barobarida Bahodir Bobojonovning ijodiga ham to'xtalib o'tishdi. Bahodir Bobojonov ham so'zga chiqib, Xorazm viloyatining o'zida nashrdan chiqarilgan yangi kitobi haqida batafsil so'z yuritdi. Shuningdek, kechada Urganch davlat universitetining filologiya fakultetida tahsil olayotgan ijodkor talabalar shoirning she'rlaridan namunalar keltirib o'tishdi. Gülbam işler rahmetim nazara kıldın ey pari Taki hüsnini görüp orkele Aşka binni baytılah sonum sari sur ey sanam Şam hüsnini görüp parvanın yanlı orkele Zahıda işkindin ayrı uzuk tarif in bagili Hancari işki bile kundumlu serta bakile Ger anin divanı ya vasile asıl bulmasa Ijod ahli bilan samimiy suhbatga boy tarzda o'tgan badiiy kecha yakunida shoir Komil Avazning farzandi Bahrom Avezov tashkilotchilarga va yig'ilganlarga o'z minnatdorchiligini bildirdi. Bugun ushbu mazkur tadbirda keyingi avlodning qadriyatga, moziyga shunaqangi bir nazar bilan qarashga, shunaqangi tarbiyaviy muhit jarayoni uchun shunday buyuk asarlar yaratganligi bugungi yoshlar uchun bu o'chmas moyoqdir. Albatta ilmiy izlanishlar bilan Komil Avazning hayotiga murojaat qilish va kelgusida 90 yillik, 100 yilliklariga o'zigacha bir xos yo'nalishda yontashsak, bu albatta bizning ham tarbiyaviy, ham ilm, ham bilim jihatdan o'ziga xos bir yontashuv bo'ladi. Shakspir bor joyda Newtonlar tug'iladi degan ibora bor. Lekin albatta bugungi tadbirda biz o'zi muhandis bo'lib, lekin ham o'zining muhandisligi bilan, ham shoirligi bilan, o'zining falsafasi bilan Xorazm vohasidan yetib chiqqan shunday buyuk siymoni, buyuk farzandni u yaratgan ma'naviy meroslarni o'rganish biz uchun albatta ham qarz, ham farzdir. Dar haqiqat, ajdodlar ruhiga hurmat xalqimizning eng oliy fazilatlaridan, ezgu amallaridan biri sanaladi. Shoir Komil Avazga o'xshagan insonlar umrbod kishilar yodidan o'chmaydilar. Nomlari hamisha e'zoz bilan tilga olinib, xotiralari mangulikka muhrlanaveradi. Sapura Salayeva, Fayzullo Berganov, TTV telekanali uchun Xorazmdan maxsus. Turizm sohasi respublikada eng rivojlangan viloyatlardan biri bu Xorazmdir. Ushbu viloyatda turizmni rivojlantirish uchun yetarlicha imkoniyatlar mavjudligini kuzatishingiz mumkin. Viloyatda 255 ta madaniy meros obyektlari davlat ro'yxatiga olingan bo'lib, shundan 18 tasi arxeologiya, 133 tasi arxitektura, 66 tasi haykaltaroshlik yodgorliklari, 32 tasi muqaddas qadamjolardir. Ulardan 53 ta madaniy meros obyektlari Xiva Chan Qal'a davlat muzeyi qo'riqxonasi hududida joylashgan. Qolgan obyektlar viloyatning turli tumanlarida joylashgan. Bu esa viloyatda turizmni rivojlantirish potensiali, uning imkoniyatlari kengligidan dalolat beradi. Buning yana bir yorqin isbotini Turizm va madaniy meros bosh boshqarmasi tashabbusi bilan Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi, Xorazm viloyati boshqarmasi hamda jurnalistlar uyushmasi Xorazm viloyati bo'limi bilan hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 28 sentyabrdagi 546 son qarorining 38 bandi ijrosini ta'minlash maqsadida Xorazm viloyatining turizm salohiyatini targ'ib qilish yuzasidan turizm tashrif obyektlari bo'lib tashkil etilgan infotur misolida ham ko'rishingiz mumkin. Ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalist va blogerlar uchun o'tkazilgan mazkur infoturda ishtirokchilarning birinchi manzili Urganch shahri markazida joylashgan Tinchlik Plaza mehmonxonasi bo'ldi. Bu yerga tashrif buyurgan ijodkorlar dastlab mehmonxonada mijozlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lgan holda mehmonlar uchun ajratilgan xonalarni ko'zdan kechirishdi. Bu mehmonxona aynan joriy yil tashkil qilingan, bu yil o'zining faoliyatini boshlagan va bugungi kunda jami 11 ta xonada 24 nafar mehmonga bir vaqtning o'zida xizmat qilish imkoniyatiga ega. Mehmonxonani alohida qulayliklari va boshqa bir mehmonxonalardan ustunliklari to'g'risida gapirib o'tadigan bo'lsak, birinchidan shaharni xoq markazida joylashgan, aynan atrofidagi o'sha ijtimoiy obyektlarni, davlat muassasalarining ko'pligi va bevosita mana shu vohamizga keladigan mehmonlarni o'sha qabul qilib olishga qulayliklari bilan alohida ajralib turadi va biz hozir mehmonxona bilan tanish jarayonida ko'rdikki va mana shu 4-chi qavatda joylashgan o'sha restorani ham alohida bir ta'kidlab o'tishimiz, e'tirof qilishimiz joiz bo'lgan jihatlardan bittasi, ya'ni o'sha
4-chi qavatda joylashganligi va shaharni bor bir chiroyini ko'rib o'tirish imkoniyati borligi mehmonlar uchun bu alohida bir imkoniyat. Qolaversa xonalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, juda ham qulay, shinam joylashgan. Shundan so'ng infotur ishtirokchilari Urganch shahrida yangi ish boshlagan Ayub Sultan mehmonxonasiga tashrif buyurishdi. Mehmonxona joriy yilning sentyabr oyida ishga tushirilgan bo'lib, 10 xonadan iborat. Xonalar shinam va zamonaviy tarzda jihozlanganligi bu yerga tashrif buyurgan mahalliy va xorijlik sayyohlarga qulaylik yaratadi. Ulli hovli, ya'ni katta hovli. Xorazm viloyatining Urganch tumanida joylashgan. Dastlab Xiva xoni tomonidan Xiva va Urganch o'rtasida yashab, bu hududdan o'tgan savdo karvonlarini dushman bosqinlardan himoya qilgan jasur turkmanlar uchun harbiy shaharcha sifatida qurdirgan. Salkam 2 yillik restoratsiya ishlari davomida shu qalani asosiy qadimiy namunalaridan bittasi bo'lgan devorimiz, devor qismini odam bo'yinacha zaman tarafında şuak kılınıp, tepe kısmına kul tekizilmeyen çünkü hakiki tarihi egelikini, yani tarihi abidelikini saklap karış basanında şu duruşta kalan. Divarımızın üstündeki çizik, tarak usulünü görüşleriz mümkün. Bu şu vakitteki bir teknoloji, yani kurgan kurulçulanlı bir teknolojisi ki, kış, küz feslerinde kar yağmurunu sularını tezle peske çüşüp geçin, təmin edilmiş bir teknoloji hesablanır. Şu sifatlanan, divarımızın esası yani işte tigilmeyen, kol tekizilmeyen cayları yaxşı saklanıp kalan. Hozirda devor bilan o'ralgan qala o'tmishga nazar tashlab, ikki xalq madaniyatini o'rganishni istagan har bir kishi uchun doimo ochiqdir. Prestur ishtirokchilari ham bu yerga tashrif buyurib, tarixga yana bir bor nazar solgan holda to'liq ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Qalada siz tuyalar va otlarni minishingiz, hunarmandchilik ustaxonalari va galereyalarni aylanib o'tishingiz va o'zbek otovlarida ovqatlanishingiz mumkin. Ayniqsa, mazkur pressturga qalami va so'zi o'tkir jurnalistlarning tashrifi, qadim vohada qad rostlagan tarixiy obidalar, turizm tashrif obyektlarining qiziqarli tarixi va jozibadorligini batafsil ko'rsatib berishga xizmat qiladi. Turizm bilamizki, har birimiz uchun nafaqat daromad manbai, balki vohamizning o'ziga xos bir madaniyatini, boy tarixini, san'atini butun dunyoga ko'rsatish imkoniyati ham. Deyarli 3000 yillik tarixga ega Ichan qalani gapiramizmi yoki Xorazmning boshqa nuqtalarida joylashgan hududlarini gapiramizmi, ularning barchasi mahalliy va xorijiy sayyohlar e'tiborda doimo va Xivaning o'sha betakror bir tarixiy obidalarini UNESCO tomonidan alohida e'tirof etilishi, xalqaro konferensiyalarning o'tkazilishi ham aynan Xivadagi boy tarixiy obidalarni yaqindan o'rganish, umuman olganda Xorazmning turistik salohiyatini yana bir bor namoyish etish imkoniyatini ham va bizga nisbatan mas'uliyatini ham yanada oshiradi. O'ylaymanki, bugun viloyat turizm va madaniy meros boshqarmasi xodimlari tomonidan tashkil etilgan ushbu prestur har birimiz uchun o'ziga xos bir ijodiy ilhom bag'ishladi, chunki har doim ham biron bir manzilga borar ekanmiz, tezda borib tezkorlik bilan o'sha haqda bir xabardor qilishni, aholiga bir ma'lumot yetkazishga harakat qilamiz. Lekin bugun o'zimiz mana ham sayohat qilyapmiz, ham tarixni yanada bir chuqurroq o'rganyapmiz. Ulli hovliga mana necha marta kelgan bo'lsam, doimo o'sha ijodiy ish yuzasidan kelgan bo'lsam, bugun o'zim mana mazza qilib bir ilhom oldim. Tarixni yana bir bor chuqur o'rgandim desam bo'ladi. O'ziga xos milliy taomlari, turkman do'stlarimizning o'ziga xos bir qardoshlik an'analariga bugun guvoh bo'ldik va o'ylaymanki, mana shunday tarzda ommaviy axborot vositalari xodimlarining birgalikda mana shunday pressturlar davomida ijodiy hamkorlik qilishi Xorazmning turistik salohiyatini yanada nafaqat viloyatlar o'rtasida, balki butun dunyoga ko'rsatish imkoniyatini ikki karra oshiradi. Xorazmda Xiva tumani G'ovuk mahallasi nomi tilga olinganda barchaning ko'z o'ngida anor gavdalanadi. Mahalla Xiva Urganch yo'li ustida turistlar yo'nalishiga mos hududda joylashgan bo'lib, kelgusida bu yerda sayyohlar uchun maxsus anor bog'lari tashkil qilinib, xorijlik va mahalliy mehmonlar bu yerda anorni yetishtirish jarayonlari bilan yaqindan tanishgan holda anorlarni o'zlari daraxtdan uzib iste'mol qilishlari uchun zarur sharoitlar yaratiladi. Turizm mahallasi nomini olgan mahallada istiqomat qilib, 20 yildan buyon ustoz shogird an'analarini davom qildirib kelayotgan Qutlimurod Jonibekov yosh avlod vakillariga eshik romlar yasash sirlarini, hunarmandlik sir asrorlarini o'rgatib kelmoqda. Hozirda 10 nafarga yaqin yoshlarni ish bilan ta'minlagan qahramonimizning ish jarayonlari bilan prestur ishtirokchilari yaqindan tanishdilar. Mazkur infoturni keng yoritish maqsadida Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi Xorazm viloyati boshqarmasi mas'ul xodimlari, mahalliy va respublika telekanallarining muxbirlari, bosma nashrlarining jurnalistlari hamda blogerlari ishtirok etgan infotur Xorazm viloyatida turizmni yanada rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlarning bir qismi bilan tanishish imkoniyatini yaratdi. Munira Qurolbayeva, Azizbek Rajabbayev, TTV telekanali uchun Xorazmdan maxsus.
Ma'rifat inson ma'naviyatining cho'qqisi bo'lsa, jaholat uning aksi, inson zotining zavoli, kushandasi ekanligini yosh avlod vakillarga kengroq tushuntirish maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. To'rtko'l tumani bo'ylab davom etayotgan jaholatga qarshi ma'rifat shiori ostidagi targ'ibot tashviqot tadbirlari kuni kecha To'rtko'l ko'p tarmoqli texnikumida bo'lib o'tdi. Unda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi tuman bo'limasi rahbari, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlar bo'yicha qo'mitaning To'rtko'l tuman bo'yicha bosh mutaxassisi, Yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi, tuman bosh imom xatibi hamda o'quvchi yoshlar ishtirok etishdi. Unda so'zga chiqqanlar inson hayotida ilm ma'rifatning tutgan o'rni haqida gapirib, komillik pillapoyalarini ilm bilan zabt etish mumkinligini ta'kidlashdi. Shuningdek jaholatga qarshi hech qachon jaholat bilan kurash bo'lmasligi, balki dunyoni turli razolatlardan faqat ilm ma'rifat qutqarishini aytib o'tishdi. Bunday tadbirlarni o'tkazishdan maqsad yurtimizda hukm surayotgan tinch va osuda hayotni asrash, uning rivojiga munosib hissa qo'shish, shu aziz vatanda yashayotgan har bir insonning asosiy vazifasi ekanligini tushuntirishdan iboratdir. Xorijlik va mahalliy malakali pedagog kadrlar faoliyat yuritayotgan Xiva shahridagi prezident maktabi 3 yoshga to'ldi. Galdagi lavhamizda shu haqda batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Xiva shahridagi prezident maktabi faoliyatini 2019-yilda boshlagan bo'lib, ushbu maktabda mahalliy va xorijiy o'qituvchilar iste'dodli o'quvchilarga bilim berib kelishmoqda. Kuni kecha prezident maktabi 3 yoshga to'lganligi munosabati bilan katta bayram tadbiri o'tkazildi. 3 yillik ta'lim, 3 yillik izlanuvchanlik, 3 yillik mehnat samarasiyla prezident maktabi tobora yuksalmoqda. Tashkillashtirilgan bayram tadbirida 5-sinfdan 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilar faol ishtirok etib, jozibador raqslari va ijro etgan kuy qo'shiqlari bilan o'qituvchilar va yig'ilganlarning barchasiga ko'tarinki kayfiyat bag'ishlashdi. Kechani kuzatar ekansiz, ma'naviy hordiq olayotgan va maktabning 3 yilligini ko'tarinki ruhda nishonlayotgan o'qituvchi va o'quvchilarning yuzidagi samimiy tabassumini ko'rib, bugungi kundan mamnunligini bilib olasiz. Maktabning ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari ham o'z so'zida tashkillashtirilgan bayram tadbiri a'lo darajada olib borilayotganligini ta'kidlab o'tdi. Xiva shahridagi prezident maktabi O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashabbusi bilan 2019 yil 2-dekabr kuni rasman ochilgan. Mana bugun maktabimizning ochilganligiga roppa-rosa 3 yil to'ldi. Aynan shu sana munosabati bilan bugun maktabimizda bayram tadbiri tashkil qildik. Bu tadbirda o'quvchilarimiz o'zlarining chiqishlari, sahna ko'rinishlari, qo'shiq va raqslari bilan juda boyitgan bo'lsalar, o'qituvchilarimiz, ya'ni ustozlarimiz ishtirokida bo'lgan juda qiziqarli shartlar ham tadbirga o'zgacha shukuh baxsh etdi. Mana shu qisqa 3 yil davomida maktabimiz o'quvchilari, o'qituvchilari juda katta yutuqlarga erishdilar. Maktabimizni bu qisqa fursat ichida 48 nafar bitiruvchi bitkazdi va ularning barchasi xorijiy va mahalliy oliy ta'lim muassasalarida talaba bo'lish baxtiga musharraf bo'ldilar. Kechaning kulminatsion nuqtasida o'quvchi va o'qituvchilar alohida jamoaga bo'lingan holda bellashib turli xil sahna ko'rinishlarini ijro etishdi va yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat ulashishdi. Bizning qahramoning ismi kim? Sarvar. Sarvar ustoz bizda fizruq bo'lib ishlaydi. Bu ko'proq Shohruq ustoz bo'ladi. Shohruq ustoz ko'proq to'g'ri keladi, marhamat. Mana oqshom ustozimiz uxlayapti. Qo'llarini boshi tagiga qo'yib, qulayroq bo'lishi uchun uxlaydi. Uxlaymiz. Uyqudan turdi. Ustozimiz yaxshilab tortinamiz uyqudan turib. Turdik. Aha. Endi esnab qo'llar bilan og'izlar yopamiz. Aha. Yaxshi. O'tkazilgan sahna ko'rinishlari nihoyasiga yetgach, esdalik sovg'alari topshirildi. Tadbir takrorlanmas va unutilmas bo'lishi uchun ishtirokchilar tomonidan qiziqarli o'yin o'tkazildi. Unda o'qituvchi va o'quvchining yuz ko'rinishlari oppoq qog'ozga tushirildi va bu jarayon tadbirda ishtirok etganlar tomonidan olib borildi. So'ngra tadbir yakunida davraga shirinlik tortildi va maktab jamoasi 3 yoshga to'lgan prezident maktabining faoliyati abadiy bo'lishini tilab ezgu niyatlarini bildirishdi. Sharqiyabon Ortiqboyeva, Azizbek Chappayev TTT telekanal uchun Xivadan maxsus tayyorlandi.
Bugün sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yana efir orqali sog'lik va mollikda uchrashguncha.